Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Bugun sizlar Federal YouTube kanalidasizlar, bolalar. Uzoq bir lirik chekinishlardan keyin yana videolarimni yana boshdan boshlayapman. Shu bugun Ahror Alixonov uyiga o'g'irlikka tushamiz. Так что oldindan bitta like bosib qo'yamiz. И qayerdan bunaqa ideya keldi, nima qilishimizni hozir man qisqacha tushuntirib beraman. Biza bu syomkani qilish uchun ancha mehnat qildik. Bu videoda biz Ahror Alixonov uyiga o'g'irlikka tushamiz. Bu haqida biza 2 kun oldin Ahror Alixonovga aytib qo'ygandik. Qolganini video davomida ko'rib tushunib olasizlar. Bugun, короче, ikkinchi kun bo'lyapti. Ikkinchi kun уже uyning tagida turibmiz. Uyni bitta ko'rsating, брат. Короче, operatorimiz bizga juda katta yordam berdi, chunki operator bu Ahror Alixonov operatori. Kecha ketish kerak edi, kecha ketmadi. Bugun ketdi, mana sekin uychasiga kiraveramiz. Kalit sizdami? Да, manda. Bo'ldi, kalit sizda, bo'ldi. Ketdi bo'lmasa sekin boraylik. Mahallani qarang, zo'r. Endi jabr ko'rsatib o'tirmaylik, qattaligini, подписчик lari kelib, anaqa yubormasa, uyning tagida turib полный lukimizga bir baho bersanglar bo'ladi. Короче, hozir tezroq tez bo'lmasangiz, kelib qolishi mumkin. Chunki уже keladigan vaqt bo'lib qoldi. Уже vaqt bo'ldimi? Okey, yuramiz. Даже 20 minut. Manga просто qiziq. Nechi pul, nechi pulning nimalari bor o'zi? Uyning ichidamiz? Да, ketdik. Tushunmadim. Uyning ichidamizmi o'zi? Yo'q. Ha, bu hali. Band qo'rqinchli. Horror kinosi. Seks. Bu yoq emas, bu yoq emas. Kalitichi. Kalitichi hamma narsaga rahmat. Stolga kirib chiqing. Bo'ladi. Pastgacha yetsa ham bo'ladi. Sumkani to'ldirishga harakat qilamiz. И, короче, har bitta narsani biz hisoblab ketishga harakat qilamiz. Короче, ketdik. Tualetdan boshlaymiz. Birinchi bo'lib mana сразу zalga to'g'ri kelib qoldik. Qani ko'rsating bitta qayerda mana Ahror yashaydi, qayerda Ahror mana chill qiladi, qayerda Ahror ichlaydi, mana bu qaranglar. Mana shu yerda o'zimiz biznes qilishimiz kerak. Короче, jigarlar, hozir такой birinchi bo'lib mini обзор cha qilaylik, keyin уже sekin-sekin narsalarni yig'ishtirishni boshlaymiz. Bu yoqda уже такой кухня cha. Shunday bo'ldi, yuring. Дальше, дальше, дальше. Спальня, короче, спальня ga kirib o'tirmaydi. Bo'ldi. Bu yoqda o'zini личный narsalari ham bo'lishi mumkin. Biz такой общий roq zonalardan qidirishni boshlaymiz, короче. Просто rasm yo'q. Tez-tez. Nechi pul bu? Limitli ne bu? Limitni? Да, Лимитированный? да. Nechi pul bo'lishi? Короче, bundan dunyoda 3 ta chiqqan, bittasi Ahrorda. Ha, tushunarmi? Ha. Xudoyim qilamiz, anta nol turadi. Всё, bo'ldi. Mana shuni sovuramiz сразу. Opa, mana. Nechi pul bu? Nol chiqyapti yana. Xitoydan olgan. Qaytarib bermasangchi, jalab, aziz sindirib qo'ymayman. Короче, 52. Zaryadkasi yo'q. Okey. Bu nima model? Model bo'ladi. Bani so'raymiz. Bu ham bizga kerak bo'ladi. Ish bor-yu. Okey. Bizga eng muhim narsa YouTube knopkani topishimiz kerak. Yana bitta qimmat narsasi bor. Kamerasi bor. Kamerasi bormi? O'zini kamerasimi? Hozir ko'ramiz. O'zinikimi? Shumi? Да, o'ziniki. Shumi? Orzu qilaman o'zimga mana shunaqa bitta kamera olish. Mana bu qaranglar. Chiqdi, короче. Hozirgi kundagi eng qimmatbaho narsani topdim. Bu haydovchilik guvohnomasi bo'ladi. Avtodrive akademiyasi sizlarga 0 dan 100 gacha pravo olishingizga yordam beradi. Bizda qabullar ochilgan B kategoriyaga ham, A kategoriyaga ham любой ga o'qitib beramiz. Ko'rsatilgan nomerlarga telefon qiladigan bo'lsangiz yoki Instagram orqali murojaat qiladigan bo'lsangiz, sizlarga to'liq yordam beramiz va pravo kuningizgacha ham yoningizda turib beramiz. Buni olib ketamiz keyinroq. Kiyimlar bo'yicha. Qimmat kiyimlar bormi bu yerda? Брендовый такой. Uzun teskari kiyim bor ekan. Бренд такой, Ahror stilidagi kiyimchalari. Kiyim olib o'tirmaylik. Men endi brendlarni шарить ham qilmayman, to'g'risini aytsam. Ладно, ketdik. Короче, дальше telefon yotadi emas shunaqa joylar o'zi. Не, ничего нету, всё. Man mana bilmadim endi qancha necha pul turadi. Man bilmadim, tegsa bo'ladimi? Anu o'ziniki, adashmasam. Ладно, tegib o'tirmaylik bunga. Nima yaragan Ahror Alixonov? Hech nima yo'q. Mana shu tema, mana shu tema. Sir. Bor nimaga emasmi bu poyezdlar? Non. Bizada martda tishlangan sosiskali bir bor. Nima deyiladi? Ko'rindog, короче. Aytaymi nimaligini? Nima bu? Короче, oshga hamma kola. Reklama bo'lmasin, a? Bilmadim, qora напиток bu, bilmadim. Nima напиток? Bizga pul berishmagan, bilmaymiz. Как будто bir million подписчик ingiz bor-da. Bilavermaydimi? Aloqaga chiqsin, reklama qilamiz. Suv ichsalar kerak, bilmadim endi nima ichiladi bu yerda. Sifali kerak menga. Mendagi sifali yo'q. O'g'irlangan narsalar uchun miltiq, bitta laptop, bitta sifal. Ishlaydigan joyi походу. И mana bu Ahror topdim. Topdim, topdim. Bebaho. Shunda jo'q, mana montaj qilib yuborsang, bir xil qilib. Adizni keysichi. Bilmadim narxi qancha, sumkamda joy kam, joyga qo'yib ko'ramiz o'zi. Bu nima? Anu chiqarib turadi. Bu lampa u. Qancha zo'r ekan. Tegap yonadi o't. Mana bunaqasiga qilib yuramiz ham. Опа. Вот это нам надо. Bilmadim. Короче, olamiz. Narxi Casio, uzr, to'g'ri aytdim o'zi. Casio, Casio. Mana bitta karta bormi deyman. Ahror Alixon. Bilmadim endi qancha kartasida pul bor. Bular vaqt bo'yicha ulgursak bo'ldi, короче. Опа, духи lar bo'yicha. Oo, qani obunachilar bitta hidlanglarchi. Biz hidlab ko'ring. Uzr. Normal bo'ladi. Muhsinzada. Не кажется то, что men bilan baribir ham yaqin insondan qanaqadir sovg'ami deb o'ylayapman. Chunki o'yinchoqlar turmasa kerak o'g'il bola uyda. Qimmatbaho. Nimadir значит qilsa kerak, keyin so'raymiz buni. Eng qimmatlisini olmaymiz. Eng bebaho narsa mana shu. Bunga maksimal ehtiyot bo'lishim kerak. O'zimda ham bor, tez anu bo'ladi bu. Narxi yaxshi ketdik. Bu bizda klaviatura. Klaviatura ham bilmadim qancha turadi. Menda ham shunaqa bor, bu Logitech. Bilib, tez. Menga juda yoqadi. Shunda o'zimni rasmimni qo'yib yuboraymi? Ahror Alixonov fanusi. YouTuber. Qaranglar. Mana shuni shunda o'g'irlab ketsam qancha bo'lar ekan? Bilar ekan, gap bo'lishi mumkin. Mana qarang. Kerak emas mana. Всё, mishkasini ham oldik, bo'ldi. Mishkani ham oldik. Zaryadkasi o'chib qoldi. Gitarasini olamiz, bo'ldi. Mana shu o'zida yetadi. Chunki sumkam kichkinaroq. Keyingi safar, короче, kattaroq sumka olamiz. Keyingi safar bitta chalib ko'rdik. Seni unutaman ungachasan. Vibe qarang. Ko'rasiz. Mana shu joyda bitta like bosish esdan chiqmasin jigarlar. И kommentariyada yozib keting, qaysi keyingi blogerimiz bo'lsin bolalar. Kirib, o'g'illik qilib chiqishga harakat qilamiz. Ketdik, buni ham olamiz. Olib keting, bilan tashlab keling. Bo'yin yetmanglar. Bular vaqt bo'ldi, ketish kerak. Bo'ldi, go. Всё, hozir bitta narsalarni shuni yig'ishtiramiz. Kameralarni oldik. Eng qimmat narsa menimcha mana bu yerda. Va eng qimmat mana bu. Tennis degan narsa bor. Pulda emas gap, qadrda, qadr. 3 gacha sanab. 1 2 3 2 1 ketdik. Qo'rqinchli yo'lda turadi. Joyida bitta like bosib qolamiz. Menimcha уже missiyam уже 100% o'xshadi. Eng muhimi, Tifal ochiq ketdi. Keldik. Всё. Razer наушник, ATK Air, Dragon Lore Razer, Bravastar. Razerda mikrofon. Sizlarga mana shunaqa kompyuter uchun periferiyalar kerak bo'lsa, InGame do'koniga kelsanglar bo'ladi. Что за Federal? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hamma operator. Man ish qilyapman. Qolsam bu yoqda. To'g'ri, gitarist manda bo'lishi man boshladi o'zi. Hop, ijo. Gitara. 3 kun oldingi prankingiz. 3 kun oldingi, короче, aytib qo'ygan. Rahmat, narsangizni o'g'irlab ketdik. O'g'irlab ketmoqchi edik. Oxirida operator aytdi. Mana. Ha, kamerani olishdi. Zo'r. Kameraman. Vau. Любой narsani olib ketinglar, voy. Sorry, sorry. Yuring, ichkariga kirdik. Keyinroq kelishingiz kerak. Planimiz bo'yicha hali bir 20 minutimiz bor. 15 minut как minimum bor. Keyinchi nima bo'lardi keyin? Olib ketardik. Tohir ishdan ketardi. Voy billah. Top toza bo'lib qolibdi-yu uy. Mani uyimda yo'q narsalarni olib ketdik. Manimcha, mana bu endi kimdir berganmi, типа siz uchun qadrli deb o'yladim. O'shanga o'shanga. Бесценно, брат. Tohir aytishi bo'yicha dunyoda uchta ekan. Olib Tohir. Klaviatura, endi bu klaviaturalar. Olasiz, olib keting. Narxini bilaman, normal. 1,5 million, 2 million atrofida. Bag'ringizni zaryadkasi yo'q ekan. Zaryadkalarga qo'ydim. Nechi pul bu? Man bir 2013-yildagi. Voy billah. Bilmadim. Voy Qancha bor billah, edi? Брат. Buni tegmang, billah. Billah, buni, кстати, egasini haligacha topolmadim lekin. Operatoringizga подарка bermaysizmi? Man sanga, Tohir. Плюс респект. YouTube knopka. Qancha? Necha yillik mehnat, mana. 2 minutlikda. Sorry, осуждаю, осуждаю. Narxi бесценно, Yo'q, jigarlar. narxi 100 mingga bo'ladi. Mana shu narsangizni o'g'irlab ketsam, mayli. Yarashmaysiz. Qo'y. Sizga qanaqa, sizga вообще sig'maydi. Yarashadi. Endi mana bularni o'g'irlab o'tirmadik. Chunki erindiz. Wow. Sumka kichkinaroq ekan. Ichidagi narsalarga tegmadi. Yo'q. Faylda ancha muncha narsa bor-da. Nechta videoligi? Hmm? Nechta video? Hmm? Nechta video? Hmm? Nechta video? YouTube'dan chiqmaydigan videolar. Hazillashaman. Yo'q, texnik YouTube'ga chiqmaydi, faqat Telegram kanaliga chiqadi. Telegram kanalim, если что, agar erinmasin montajyor, unda mana shu yerda turibmiz. Nimaga oldin keldingiz o'zi? Bizlar planimiz bo'yicha 20 minutdan keyin keldingiz. Брат, man rentalga boruvdim. Kameralarni shunda topshirib kelishga. Uzog'i borsa 1 soatda kelaman deganman. Ha, походу, anu, прям вовремя kelibdi, прям вовремя. Xafa emassiz, Hech nima deymasizlar, darva. Yo'q, o'ylayapsiz. Voy, sikaman. Или что? Да. Давайте, nechta layk yig'sin bu? Ikkita qilib. Нормально. Ikkita layklarni bavralari. Ikkita laykdan keyin babralarni Bo'ldi, давайте, bo'ldi. Man sizga ishonaman, ikkita bosib bersangiz. Bo'ldi, endi ketinglar-da, man dam olasiz. Qo'yib beringlar-da, sibasi bor. Tohir. Ты пидорас, блядь. Operator gey! Operator уебище. Постоянно shunaqa deganman, и buni mana isboti mana bugungi rolik.